Navoiy viloyatini Nurota shahridamiz. Mana Davlat bobomizni uyiga 2023-yil aprel oyida termitlarga qarshi ish olib borgandik. Natijasi haqida man Davlat bobomizni o'zidan ikki og'iz eshitamiz. Xudoga ming qatla shukur, to'g'rini qo'ygandan beri u balodan общем qutuldik. Ularga mingdan ming rahmat. Aha. Telefon nomer date mo. 99 753 54 47. Telefon qilib ham so'rashyaptimi mahalladoshlar? Ha. Ya, не только bu yerdan. Jizzax, Sirdaryo, Respublika bo'yicha. Aytib, bular manda ular yaqin-ku. Ha, yaqin bo'lsa ham endi sizni yuzingizdagi natijani ko'rib ular ham qo'ydiradi-da. Sog' bo'ling, Davlat bobo. Rahmat. Salomat bo'ling. Keyin aytadi, qanchaga qo'ydingiz? Man qo'ygan paytda deyim. Bir O'sha yarim vaqtda. Hozir mumkin oshgan. Man unisiga hech nima deyolmayman. Sog' bo'ling, buva. Xursand bo'lsangiz bo'ldi, buvajon. Sog' bo'ling, buva. Mayli. Mayli.